Yomonligiga qarash. Qahmandoq qilaman oma. Raisbo, Raisbo, televideniyada kelishdi. Televideniyadan? O, televizorga chiqaman. Ye, keling singlim, keling singlim. Yaxshimisiz, televideniyadansiz? Ha, keluvdik. Chekka bir qishloqlardagi talantlarni qidirib keluvdik. Bor, bizda talantlarning zo'rlari bor. Yuring, ko'rsataman. Raisbo, bu bolani qanaqa mahorati bor? Bu bola suvni tagida 10 minut nafas olmasdan turib bera oladi. Ha, bitta ko'raylik unda mahoratini. Bos, Inderjit, mahoratingni ko'rsat. Rais buva, bir soat o'tdi, hali ham chiqqani yo'q. Yo, mencha rekordni yangilayaptimi deyman-da. Dambaga tiqilib qoldimi deyman-da, badanasi chaqir tez-tez. Rais buva, buni talanti nimada? Bu bitta ko'rgan narsasini 5 sekundda sirasiz beradi. Ha, unda o'sha uzoqdagi tog'ni rasmini bitta chizib bersin. Uzoqdagi tog'ni chizib ber. Ana. Bu qizni ham rasmini chizib berchi. Og'zingizni yoping. Ko'ryapsizmi? Talantlar vijillab yotibdi. Barcha darmiyatlar bizni mahallada. Yuring, keyingi talantni ko'rsataman. Rais buva, yo'linglar rosa yomon ekan. Mashinam ballon teshilib ketdi. Vulkanizatsiya qayerda bor? Yo, ballondan xavotir olmang. Bolalar, opangni mashinasini shunday qahmanda o'qib berish. Mana o'zimizni O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan bars shinalari bor. Voy, shunaqa zo'r jahon standartlariga bittada javob beradi. Ana yama bor-u, yamaga bitta kalla qo'yib, yamani uxlatib o'tib ketadigan haqiqiy jaydari shina mana shu bo'ladi. Bars shinalari sizga ham tavsiya qilaman. Olish davay, tez-tez. Ketdik. Bu kishimni talantlari bu bo'yindagi grijalarni davolaydi. Qarab turing. Yo'q, uni, yo'q, uni.